chiqadi, unga patent ham bermaydi keyin. Pulingizga kuyasiz, patentga topshirasiz, pulini oladi, qaytarib bermaydida. Kimnidir kasali bo'lsa, patentga topshirmanglar. Akalar, sizlarga ham kattakon rahmat. Sherzod aka, sog'. Sovuqda sizlarni ovora qildik. Aka, shofir aka, oq yo'l. Aka, siz nima deysiz endi? Qanday borib keldingiz? Zo'r borib keldim. Qayerdansiz? Namangan. Namangan. Namanganliklarga nima deysiz? Boringlar, borib bemalol o'tib keladi. Nima qo'rqinchli joy yo'q. Bir xil hammasi shofirlar borki, yo'lda militsiyaga ushlatib berib, Yo'q, pul oldilar, yo'q, o'shalarga unaqa nima deysiz? narsa hech Bo'lgan qanaqa yo'qmi? yo'q. Ha, opa. Opa, siz ham gapirtirsam maylimi? Qayerdansiz, shuni aytib o'tib keting, ko'rinmaysiz. Qashqadaryo. Qashqadaryo, Qarshida. Man Qarshiga ko'p borganman. Man tojikistonlikman. Opa, dokumentingiz bormidi? Без документ borib keldi opa. Dokumentim yo'q edi. Necha yildan beri без документ edingiz? Dokument bilan yuraman, shu yil bo'lmaganda. Bir yildan beri без документ yuruvdingiz, a? Ha. Yaxshi borib keldingizmi? Yaxshi, zo'r, gap yo'q. Qashqadaryoliklar nima deysiz? Boringlar deyman, yaxshi hammasi. Mashinada ham sharoit yaxshi, zo'r, gap yo'q. Opalar, rahmat. Akalar, sog' bo'linglar, sizlarga rahmat, lekin sovuqda ovora qildim. Uzr. Akalar, opalar, kiringlar. Akalar, opalar, bemalol borib kelaverasizlar. Kimgadir ishonchli shofirlar kerak bo'lsa, mana ekranga telefon nomeri yozdik. Telefon.